Dasturimizni ko'pchilikka ma'lum bo'lib ulgurgan voqelik O'zbekistonning bu yilgi global innovatsion indeks reytingida qayd etgan natijasi bilan bog'liq faktlar bilan davom ettiramiz. Respublikamiz bu yil nufuzli reytingda yana 4 pog'ona yuqorilab, 132 davlat orasida 82. o'rinni egalladi. Ushbu ko'rsatkich esa O'zbekistonni Markaziy Osiyoda birinchi, Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari orasida esa Hindiston va Erondan keyin 3. o'ringa olib chiqdi. Boshqa tahlillar hamkasbimiz reportajida. Respublikamizning nufuzli reytingda yana 4 pog'ona yuqorilashi qaysi omillarga bog'liq bo'ldi? Avvalo, innovatsiyalarni joriy etish uchun mavjud resurslar va sharoitlar bo'yicha 7 pog'onaga ko'tarildik. Bu parametr bo'yicha 68. o'rindamiz. Shuningdek, innovatsiyalarni joriy etishda erishilgan amaliy natijalar bo'yicha ko'rsatkich 9 pog'onaga yaxshilangan. Bizda o'sish asosan raqamli texnologiyalarning rivojlanishi AKT sohasidagi dasturiy ta'minotlarni eksporti hisobiga va ilk bor mamlakatimizni oliy ma'lumotli ayollarni ish bilan ta'minlanganligi reytingida 56. o'rinni egallashimiz hamda iqtisodiyotimizni xilma-xilligi va klasterlarning rivojlanish darajasida sezilarli oldingi qadamni qo'yganligi natijasida o'rnimiz global innovatsion indeksda yuksalishga erishdik. Bu yilgi hisobot innovatsion rivojlanishning kelajagi mavzusiga bag'ishlangan bo'lib, unda innovatsiyalarning kelgusi 10 yillikda mehnat unumdorligi va jamiyatning farovonligiga ta'siri baholandi. Reytingda mamlakatlar o'rtasida mehnat unumdorligining tafovuti aholi jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot ko'rsatkichi bilan farqlanadi. Xo'sh, bu borada O'zbekistonning ko'rsatkichlari va rejalari qanday? Yalpi ichki mahsulotdagi o'rnimiz esa hozirgi kunda 1700 dollardan 2025 yilga borib 2400 dollarga, 2500 dollarga yetkazishimiz 2030 yilgacha bo'lgan muddatda bu raqamni 4200 dollarga yetkazish niyat qilganmiz. Boz ustiga respublika hukumati shunaqa reja qilinganki, 2025 yilga borib O'zbekiston Respublikasining yalpi ichki mahsulotlar hajmi 100 milliard dollarni tashkil qiladi. Bu bilan biz nafaqat global innovatsion indeks umuman dunyo reytingidagi o'rinlarimizni yaxshilashimiz mumkin. Mamlakatimizning global innovatsion indeksdagi natijalari xorijiy nashrlarda ham aks etmoqda. Ekspertlar O'zbekistonning Markaziy Osiyo mintaqasi rivojidagi alohida o'rnini e'tirof etib, yangilangan ko'rsatkich bilan qutlashyapti. Assalomu alaykum, друзья из Узбекистана. Biz O'zbekiston global innovatsion indeks reytingida 4-chi pog'onaga ko'tarilganidan mamnun bo'ldik. Ushbu ijobiy natija bilan jozibador, har tomonlama rivojlanib borayotgan mamlakatingizni tabriklayman. Bizning kompaniyamiz 20 yildan beri O'zbekistonda muvaffaqiyatli faoliyat yuritib kelmoqda. Buning uchun mamlakatingizga alohida minnatdorligimizni bildiramiz. Assalomu alaykum, уважаемые узбекские друзья. Мы не только слышали, но и близко знакомы с Biz nafaqat O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev boshchiligida amalga oshirilayotgan islohotlar haqida eshitganmiz, balki bunga o'zimiz ham guvoh bo'lmoqdamiz. Mamlakatingizda ko'plab hamkorlarimiz, do'stlarimiz borligi tufayli bu xushxabar bizni juda quvontirdi. Aminmanki, O'zbekiston kelajakda bu kabi ko'rsatkichlarda yanada yuqorilashga muvaffaq bo'ladi. Bu global innovatsion indeks bir ko'rsatkich xolos deb qaraydigan bo'lsa, lekin buni undovchi holati bor. Ana shu undov orqasidan davlatlarning iqtisodiyoti, ijtimoiy sharoitlari yaxshilanib boradi. Aholimizning yashash sharoiti, turmush darajasi o'zgarganini ko'ramiz.